Tezkor xabar: O'zbekistonda endi boylar alohida soliq to'lashadi. Azizlar, ushbu xabar boshqalarga ham yetib borish uchun video ostiga bir dona like bosishni unutmang. O'zbekistonda boylar uchun alohida soliq tizimi joriy etiladi. O'zbekistonda yaxshi daromadga ega fuqarolarni soliqqa tortishning alohida tizimini yaratish rejalashtirilmoqda. Bu haqda 1-aprel kuni AOKda o'tkazilgan matbuot anjumanida Soliq qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Mubin Mirzayev ma'lum qildi. Uning qayd etishicha, hozirda soliqqa tortish bo'yicha alohida chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Ularni segmentlash orqali eng yuqori daromadga ega bo'lgan jismoniy shaxslar uchun soliqlarni to'lash va undirish bo'yicha alohida chora-tadbirlar ishlab chiqqanmiz. Ularning to'liq bazasi yaratilib, bu orqali bironta jismoniy shaxs o'z daromadini soliqdan qochish maqsadida kamaytirish yoki o'zgartirishga yo'l qo'ya olmaydigan tizim bo'ladi, deydi Mubin Mirzayev. Shu bilan birgalikda Mirzayev yangi elektron tizimni ishlab chiqish uchun qo'mitaga taxminan yana 1 yil kerak bo'lishini qayd etgan. Rejalashtirilgan tizim nafaqat O'zbekistonda, balki xorijda olingan daromadlarni ham soliqqa tortishni nazarda tutadi. Agar O'zbekiston rezidenti chet elda daromad olsa, mamlakatda soliq to'lashi kerak bo'ladi. Norezidentlar bilan bog'liq holatda soliq qo'mitasi ikki tomonlama soliqqa tortishning oldini olish uchun chet elda soliq to'lashni hisobga oladi, degan Mirzayev. Ma'lum qilinishicha, mamlakatda 38 million nafar aholi bo'lsa, shundan 18 million nafardan ortig'i daromadga ega hamda ular soliq to'lashi kerak bo'lgan aholi hisoblanadi, deyilgan xabarda. Eslatib o'tamiz, avvalroq 2027-yildan boshlab san'atkorlardan daromad solig'i majburiy tarzda undirilishi haqida xabar berilgandi.